Sanga pul kerak. Mana sanga pul. Kiyimlarim tayyormi? Yaxshi o'tiringlar. Qachongacha shunaqa yashaymiz? Meni ham o'zimga yarasha orzu havaslarim bor. Namuncha noliysan? Ozgina sabr qil. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Harakat qilyapman-ku. O'xshash o'xshamasligi u yog'i yaratgandan. Birgalikda mehnat qilib erishganimiz yanada qadrliroq bo'ladi. Shuni unutma. Bolalarni ehtiyot qil. Men ketdim. O'zi Mahrga uzuk ham olib bermagansiz-u, yana yaxshi bo'ladi deysiz. Bunaqa hayot xohlamagandim. Jonimga tegib ketdi hammasi. Qayerdaman? Qayerdaliging esingdan chiqib qoldimi? Siz kimsiz? Eriyman, dovdir. Bilasan-a, bugun Tailandga uchaman. Ko'z yoshingni yig'ishtir. Kiyimlarimni tayyorla. Любимый, я готова. Красавица. Man bunaqa hayot xohlamagandim. Qanaqa hayot xohlaganding? Mahringga mashina olib bergan bo'lsam, zo'r sharoitda tursang, nima kerak yana senga? Милый, не нервничай. Sanga pul kerak. Mana sanga pul. Yurjon, buni esi kirdi chiqdi bo'lib Ой, qolgan. какой кошмар. Yo'q. Yo'q. Xayriyat, ey, boy bo'lmasa ham oilasiga vafodor turmush o'rtog'im borligiga shukur. Onasi, eshikni och. Qo'limda shirinliklar bor.